Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar va aziz hamyurtlar. Bugungi brifingda O'zbekiston musulmonlari idorasi huzuridagi Vaqf xayriya jamoat fondi tomonidan 2021-yilda amalga oshirilgan xayriya ishlari haqida axborot berib o'tamiz. Ma'lumki, 2018-yil 16-aprelda muhtaram prezidentimizning diniy ma'rifiy soha faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlari asosida Vaqf xayriya jamoat fondi tashkil etildi. Fondning asosiy maqsadlari hamyurtlarimizdagi saxovatlilik, tuyg'ularni oshirishga ko'maklashish, diniy ma'rifiy sohaga yordam berish, masjid, madrasa va ziyoratgohlarimizni obod qilish, imom xatib, noiblar, mudarrislar va talabalarga moddiy ma'naviy ko'mak berishdan iborat etib belgilangan. 2021-yilda fond tomonidan xayriya, zakot, vaqf mulklari, ziyoratgohlar, diniy tashkilotlar va aksiyalar orqali kelib tushgan mablag'lar hamda homiylar va hamkor tashkilotlar tomonidan taqdim etilgan moddiy ko'rinishdagi ehsonlar bilan qo'shib hisoblaganda jami 69 milliard 22.690 so'mdan ziyod mablag' xayriya sifatida sarflandi. Shu jumladan diniy ta'lim muassasalari, ilmiy tadqiqot markazlari faoliyatini moliyalashtirish uchun 1 milliard 120 million 601.500 so'm, diniy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilari, o'quvchi talabalarni moddiy va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash uchun 5 milliard 573 million 46.366 so'm, diniy ta'lim muassasalari o'quvchi talabalari to'lov shartnomasi uchun 840 million so'm, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar talaba farzandlarini qo'llab-quvvatlash uchun 15 million 450 ming so'm, masjidlar qurilishi uchun 932 million 920 ming 454 so'm, masjidlar va ziyoratgohlar xodimlarini moddiy va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash uchun 36 milliard 798 million 386 ming 10 so'm, uylari yong'indan talofat ko'rgan fuqarolarga moddiy yordam uchun 90 million so'm, nochor, ko'makka muhtoj fuqarolarga turli moddiy ko'rinishda berilgan yordamlar uchun 6 milliard 818 million 35 811 so'm, aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlari, shu jumladan imkoniyati cheklangan, nogironligi bor bo'lgan shaxslarni moddiy qo'llab-quvvatlash uchun 3 milliard 600 million 531 ming so'm, turli xayriya tadbirlari uchun 1 milliard 736 million 459 ming 260 so'm, viloyat vakilliklarining ma'muriy xarajatlari uchun berilgan moddiy yordam sifatida 1 milliard 116 million 680 ming so'm, aholi uchun toza ichimlik suvi chiqarishga 290 million 580 ming so'm, O'zbekiston musulmonlari idorasi kutubxonasini moddiy texnik bazasini boyitish uchun 90 million so'm, diniy soha xodimlari va diniy ta'lim muassasasi ustoz murabbiylari, talabalari va texnik xodimlarni pandemiya davrida moddiy qo'llab-quvvatlash uchun 10 milliard so'm kabi mablag'lar faqatgina xayriya ishlari uchun sarflandi. Bundan tashqari, yil davomida ichimlik suvi tanqis bo'lgan hududlarda, jumladan Qoraqalpog'istonda 76 ta, Qashqadaryoda 2 ta va Surxondaryo viloyatida 1 ta, jami 79 ta artezian va ichimlik suvi minoralari barpo etilib, o'sha hududdagi aholi uchun xayriya sifatida taqdim etildi. Ta'kidlash lozimki, 2021-yilda joriy etilgan yangi vaqf ko'magi loyihasi doirasida 4 ta viloyatning qandolatchilik, tikuvchilik va hunarmandlik kasbiga ega ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarning 103 nafariga kerakli asbob-anjomlar va uskunalar xayriya qilib, ular ish bilan ta'minlandi. So'zim so'ngida ta'kidlab o'tmoqchimanki, Vaqf xayriya jamoat fondi o'z faoliyatini takomillashtirish borasidagi takliflarni mamnuniyat ila qabul qiladi va saxovatpesha hamyurtlarimizni biz bilan birgalikda yaxshilik yo'lida hamkorlik qilishga chorlab qolamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.